Jonim, seni sog'indim. Nima yeganding? Og'zing sasiyapti. Hech nima yo'q. Hali denagan bu shu qanaqa joyga olib kelding? E, beparasat suv bosmabdi. Uyat. Uyat. Talabani ham kvartirasiga o'g'irlikka tushasanlarmi? Man tarakan bo'lib turib shu becharalarni xalatinligini ochmaganman. Bular o'qish kerak. Mana misol uchun mana bu zo'r bankir bo'ladi. Mana bunisi katta doktor bo'ladi. Mana bunisi ham qo'lida kitob bilan uxlab qolibdi, katta odam bo'lsa kerak, ha? Ya bu student emas bu. Bu pravaga tayyorgarlik ko'ryapti. 37 marta imtihon topshirib prava ololmadi. Xuddi shu bilimi bilan Garvardga topshiruvdi kirib ketdi. O, mana tortni ko'ryapsanmi? To'rt emas, u kalbasa-yu. O'sha biza uchun to'rt. Biz ertaga tug'ilgan kuni mana buni nishonlaymiz shu bilan. Lekin boru shuncha narsadan keyin ham tarakanchalik vijdoning bo'lmasa, oltita qo'limni ko'tardim. Happy birthday, Fla! Bu mendan sovg'a. Flavisni yangi smorodina ta'mi manimcha oshqozonga yengillik bo'ladi. Ichib ko'ring, bitta ichib ko'ring. Ja zo'ri bu. Oy, oy, oy. Qani, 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 qani. Ah. Ovozlaridan. Oy, oy, oy. Ozgina hammaga yetsin. Hali. Zo'r. Yana sovg'amiz bor. Mana bu pul sizga. Достойный мужик bo'lsanglar, har biringlarga 5 yilga 1,5 ming dollardan Gentra chiqarib beraman. Faqat достойный bo'linglar. Gap yo'q. Ya insofli o'g'ri ekansiz boru. Bitta Gentra 90 mingga tushyapti. Достойный. Gap yo'q. Olg'a O'zbekiston. Ey rahmat tarakan aka, siz bo'lmaganingizda och qolardik. Ye, xijolat qilmalaring ukalarim. Mani o'rnimda sichqon yoki kalamush bo'lsa ham xuddi shu ishni qilgan bo'lardi. Kim bitta narsani o'ylab qolaman-da. Nimaga sanlan dezodorantlaring anchaga yetadi-da, maniki tez tugab qoladi, bilasanlarmi? Sababi sanlarda ikkita qo'ltiq bor, menda oltita. Jumping like the narco. Got dope like Pablo.